Kim birinchi tepishini don ziki bilan hal qilamiz. Don ziki. Don ziki. Ilg'orjon birinchi tepar kun. Ilohim bo'lmasin. Turinglar. Ko'rni yetib qo'yadi hozir. Birdik gol oldi. Gol deb turamiz akalar. Gol. Bo'ldi-da. Hozir men tepishim. Ikki qoldi. Stanka bilan churni yetib qo'yadi. Ya'ni o'zbekchasiga gol. Endi men tepaman. Gol! Bitta sakraga yana qo'li silib o'tdi. Qo'li silib o'tdi. Qo'li silib o'tdi. Gol demaganlar, qo'li silib o'tdi. O'zim ham bunday dedi. Mana unda o'tsa hisobda. O'zimda sakradim. Meni tepishim. Endi Ilg'orjonni tepishi hozir bittaga tepib oldik. Ruben. Gol! Bizlar bilan do'stlar filmga gol oldi. Endi men tepaman. Meni qo'lim emas, ustozlarning qo'li. Meni oyog'im emas, Valverdeni oyog'i. Hop! Gol! Gol sayovchilarning makoni. 2-2. Ha, 2-2. Hop! Hop! Gol! Goldim. Fit qilib to'smoqchi edim ha. Shuning uchun fit qilib to'smanglar. Hozir 3-tepish. Ilg'orbek tepib oldi, endi men tepaman. Voy ishdan. Bitta. Hozircha yana ikkitadan tepishimiz bor. Hozircha 3 yo'q. 3 chiqsa hozir Ilg'orjon yutyapti. Ko'ramiz. Kim yutishini oxirida. Golmas! To'tachi. Aka, oshna to'liq o'tgan. Ha, golmas.